O'lsam janozamni bulbul o'qsin. Qo'yib o'tgan umrim sharhini aytsin. Bardoshim haqida ashor to'qsin. Mendan norozilar fikridan qaytsin. O'lsam janozamni bulbul o'qsin. Hayta olmay qolganim desin Allohga, salovatlar aytsin to'plab bor kuchim, bilmagan bilganim desin Allohga. O'lsam olov tanim muz bilan yuving, toki kafanlarim ketmasin kuyib. Yuvgach yuragimga parcha muz qo'ying, boray huzuriga ozgina sovib. O'lsam kafanimni bulutdan qiling, yomg'irga aylansin yonsam qabrda. Qabrimni qaytsangiz sal kengroq oling, gunohkor bandagi tor go'r jabrda. O'lsam chinor eking qabrim boshiga, toki soyasida tilovat o'qing, cho'milib yashadim ko'zim yoshiga. Yig'lamang siz, faqat salovat o'qing. Kichkina yasating qabr toshimni, Qur'on oyatlarini yozdiring o'yib. Yozmang qabr toshga umrim yoshimni, men safarga ketdim chorig'im kiyib. O'lsam oyoq tomon o'ng tomonimga to'rt kishi zig'irlik kursi yasating. Sog'inib kelsangiz ixlosni o'qing, qabrimni gul emas Qur'on bezasin. O'ng tarafdan keling, oyoq tarafdan, toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim. O'lim haq ekanin olasizdi tan, quvonay keldi deb o'g'il qizlarim. O'lsam yo'qlab turing, biling kutaman, chunki siz deb